Bir rovga yog'ib o'tgan qorlar bir pasta erib ketdi. Daraxtzor namiqqan xazon hidlariga g'arq. Vaqti-vaqti bilan atrofda ziyablik, chittak, sariq boshli mittivoy, ko'k chumchuq, penochka zarnichka, qora shaqshaq, zaryanka, bigis tumshuq, chish kabi qushlarning tovushi taralmoqda. Sal nariroqdagi quyuq chakalaklar ichida sayrayotgan zaryanka e'tiborimni tortdi. Kichkina tuzoqcha orqali uni uchrashuvga chorlagim keldi. Video kamera yaqindagi daraxt shoxiga o'rnatildi. Behalovat zaryanka yozuvda yangrayotgan tovushga faol javob qaytarmoqda. Ammo hozircha tuzoqqa yaqinlashishga botina olmayapti. Hayajon to'la kutish onlari. Bunday kezlarda ovchiga sabr zarurat. Bu tovush hayajonga hayajon qo'shadi. Gohida shoshishni ham, shoshmaslikni ham bilmay qolasan. Mana o'sha zaryanka. Qushcha raqib ovozi va tuzoqdagi jonli ozuqaga befarq o'tolmadi. Shu o'rinda qisqacha ma'lumot. Lotinchada Eritacus rubecula rubecula, rusiy zabonda zaryanka, o'zbek tilida esa shaxsan men uni sahar qush deb atagan bo'lardim. Sababi bu qushcha hali kun yorishmasdanoq sayray boshlaydi. Uning zaryanka deb nomlanishi ham shundan aslida. Ya'ni zarya tong ma'nosidan olingan. Darvoqa sahar qush so'nggi kuyini shom qorong'usida ijro etadi. Katta va yumaloq ko'zlari g'ira-shirada ham bemalol ko'ra oladi. Tashqi ko'rinishi bo'yicha nar va modalari deyarli farqlanmaydi. Juda chiroyli qush. Mashhur nemis olimi Alfred Brem sahar qush qo'shig'ini ta'riflab shunday yozadi. Uning nolalari jarangdor billur tovushini eslatadi. Hasharot va mevaxo'r ushbu qushchani ko'plab ishqibozlar uy sharoitida parvarishlaydi. Zaryanka insonga tez o'rganadi va yoqimli qo'shig'ini uzoq kuttirmaydi.
Mana nihoyat. Men va qushcha ikkalovimiz intizor bo'lib kutgan payt keldi. Albatta, ov jarayoni bir zavq. Ammo tutganingni tabassum va ochiq qalb bilan qayta tabiatga qo'yib yuborish betakror halovat. Buni faqat qush uchirgan baxtiyor ko'ngilgina to'laqonli his eta oladi. Yangi loyihalarda uchrashguncha.